Bakmıyorsun. Geçen roman çıkmış. Geçen hafta bunu kabul ettim. Ne kadar? 3 gün 4 gün oldu. Bizim administrasyon geldi, Bazlı'dan gelişti. Burcu Zahar'dan. Beyin sıralı. Bu da. Uzlarının konasını tozalanan ya? Oralar konasını tozalanan mı? Sanki de kötü yapı falan koyduktan mı sıra yakaladı? İlk günde şu derece kırmak eder mi? Bu kaç ay yoruluyor mu demek ki? Covid'den çıkandan ki gün, hükümete mali bazlığını, hükümete kuruş bazlığını mihmanı çakırdık. Hamas gelişti, görüştü. Verdi mi duruş mümkün mü? Bu da aramadı. Onu hatta mı sessiz? Öyle ya. Ses ne olmuş? Sonra bakıya çıkıyor. Fakala ne var ki? Hamas var mı ki? Sanki faydası yetiştirdik. Ama daha ne var ki? Doğru, doğru lan. Doğru farklı doğru. Bunun nasıl kurgandan ki, 30-29'da Zahar genelerin kaynağını siz Boris'i kurgan bulabiliriz. Şimdi CV gibi lan kurdu. 10 milyar kuracılar yani bitecek hatta ki 10 milyar kur kettik ki ben uzun yok. Çoğal kur yap 10 milyar. İşlemezsen devlet bunun talanta uğraştığını ne kadar? Yuhu. Yaşın kurmasın. Ses ne olmuş? Hala piç etmedi. Dekabr'dan beri işlemezsin ama kayıyor. Dekabr'dan beri salçam yani 3 aydan kayın bir yıl buradı. Lekin bu ikkovi bosh bir xil. Jismoniy bu shaxslarga murojaatlar to'g'risida 5-5 modda bor. Murojaatlar og'zaki yozma bo'ladi. Bizga og'zaki murojaat kelib tushgan. Mana shu bizni banisadami? Ha, sizlar banisadami fuqarolarda. Holatlar bo'yicha bemorlarga shifoxonani xodimlari o'ziga qilingan sharoitlar, tartib qoidalariga. Juda ham to'liq qilsalar, xullasgan ham 3 kun yoki 4 kun bo'ldi. Bizim administratsiyasi keldi, Bazlidan kelishdi. 5 yıldan beri bunga harakat qilaman. Gap sababi 19-yil yilda oxirida mana shu tomlarni yangilatdik. Yangilaganda bitta katta remont qilamiz dedik. Degandan keyin Covid boshlanib ketdi, Covidga kirib ketdim. Covid'dan chiqqandan keyin 2 marta moliya vazirligini, 2 marta qurilish vazirligini mehmonga chaqirdik. Hammasi kelishdi, ko'rishdi. Iqbol Mirza shaxsan o'zi ham kelgan o'sha paytda. Banisa 57-yinchi qurilda shifoxona qurilgan, shifoxona tarmoq uchastka banisa bo'lgan. O'sha paytda sharoit bo'lgan, undan keyin endi hali ishlayotgan odamga ham ko'p narsa bog'liq. Xudoga shukr, mashinchalik endi obodonlashtirib nima qildik, Sankt-Peterburgda ko'rsatilgan qonun qoidaga hammasi rioya qiladi. Chunki bitta bemorga 5 kvadrat metr toza hudud obodonlashtirib, ko'kalamzalashtirish. Hammasi bor. Odamlarim ishsiz qonunli, bitta oila. Dori-darmonchasidan shikoyat yo'q. Faqat mana kelishdi, o'sha 23 yilda kelganda 10 milliard pul qurilishga 2 milliard jihozga ajratilgan edi. Xudoga shukr, mana 24 yilga tushibdi. Mana vazirlik keldi, administratsiyadan kelishdi hammasi buyurib ko'radi. O'zingiz kim bo'lishdi sifatida? Mana shu yerda bo'lim boshlig'i. Bo'lim boshlig'isiz. Onajon, hozir kirib tashqi holat bo'yicha joyida o'rgansin. Ruxsat berasiz. Nimalar? Qarang, xola, nima deydi? Murojaatchilar ular ko'p-da, nima deydi? Ba'zilar asosli, ba'zilar asossiz murojaat qiladi. Biz o'zimizda ham yomon fikr bo'lib qolmasin. Bitta misol, o'zi birorta xodim bersangiz. Endi buni masalan yo'q, o'zim nima qilib yuraman. Endi buni masalan viloyat rahbari bilish kerak sizlarga. Yo'q, opa, jurnalistga to'g'risida qonunda ham yozilgan, keyin konstitutsiya bosh qonun bo'lasiz. Ichki tartibda hammasi ustun konstitutsiya. 81, 82, 33 moddalar ko'rsatilmoqda. Jurnalist erkin ma'lumot olish, tarqatish hokimiyati prezidentimiz xabaringiz bo'lsa, o'rinchi hokimiyat. Men buni mana raislar boshlig'ini chaqiraman. Mayli, chaqiring. Hani ki hani ki oturup gidebilirler bunlar. Şu yerde toza hava. Oğlum ben tek yeri hiç kimse oturmayacak. Bu da gerçekten yürüyler. Böyle. Yürüyler. Yeter nasıl bir ay bu bunun? Çünkü sanki de kürtetizden hani kanun hani çizdi zone bölerdi. Farklı zamanda oturdu adiyende doğru uzasma olsun bulup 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 qo'limdagi hamma narsani qilyapman. Birovga anaqa iltimosim ham bo'lmaydi. Endi unaqa katta miqdorda mani qilib yetmaydi gap ochig'ida. O'zi vodiyda shunaqa hamma o'zi uchun harakat qilib. Sababi xalq uchun hech kim u dunyoga ishni ko'tarib ketmaydi. Bolam qilgan mehnatimiz qoladi xolos hamma narsani.
chatdan hech kimning ko'z yoshini otishni xohlamayman. Faqat mana qizamiz epidemiyani kuzatdik, tugatdik, xudo xolasi hech qanaqa bir nojo'y nima bo'lmadi. Alhamdulillah, hammani bolasi sog' chiqib ketdi. Hamma narsa nima? Baribir ostonangizga taqillatib turyapsiz-da, ona. Albatta, o'zim nasibdan katta bo'lib, qolishinda alar qildik. Rahmat. Ora shuni birovlar ko'rib turib ketaylik, mana shu pajarni shitdi. Pajarni shitdi, ha, nimani yangilashga narsa qilingan, berilgan o'zi. Berilganmi? Berilgan. Buxgalteringiz bera oladimi o'sha qog'ozni? Agar bir kundan keyin kechib o'sha yangisini ko'rasiz. Berilgan. Pajar ko'rganmi? Juda ham eski xarob-ku. Yo, ishonamiz o'fa. Bemorlar yotadigan joy bo'lsa kerak-ya, bu ona. Odam yotadimi o'zi bu yerda? Yurmagan ammo bu narsalar. Bo'ldi, bo'ldi. Ayollar yotgan joy. Bosh sirob bo'lib ketgan. Ancha o'tib ketgan. Sarvar kompyuterning sistema mana hammasi. Yo'q, mayli, qabul qondirishim yo'q. Sizmi? Bu ham sanitariya. Hamshira u vrach bo'limda. Faqatgina pedagogiya. Kasal ko'rganingizda chiqdi. Hozir chiqib turibdi-ku, fuqaro qabul qondirishim yo'q. Va endi kelganda ham o'tirish olmaydi-da bola. Qayerga ham ketdi? Yotqana xona, to'g'ridagi. Bu nimani xonasi? Abdulbekka xonasi. Kasallar abdulbekka keladigan mana. Analiz olinadi, bak laboratoriyaga. Ko'rsa bo'lami shu? Gigiyenaga to'g'ri kelmaydi. Endi nimada? Endi eski narsalarda hammasi. Shu narsalardan suv chiqib, uni boshini olib kelib o'rnatganmiz, hozir ulatmayapman. Sababi hamma narsani tutib qo'ysam, hamma narsa bor ekan deyveradi. To'g'ri, hozir endi boshlarni o'rnatib qo'yganman kerak. Ma'lum narsalar nima uchun? Bular analizniki. Takini. Mana. Bu analizniki zang bosyotibdi. Boshqa kelishgan. Mana zang bosyotibdi. Mana forma o'g'lim, forma mana tutdi. Uni shunchaki qo'yib qo'ydi shekil, olib tashlagan narsani ishlatmaydigan narsa edi. Mana formalar nima bular? Zanglaganda ham o'tashaverasiz. O'tashing hammasi. Bular qanaqa qona bular? Bular keyin bech suvni ishlatib qolas. Bular ha, bular mana forma o'tsiz mana ular hammasi. Qonunda hamma narsa ko'rsatilgan dastlar. Mana formalar hamma bular. Hammasi. Kasi shu ikkovini ham olib tashlaverasiz. Ikkovini ishlang. Bular birinchi yordamnikimi? Yordam manda. Birinchi yordam. Kelganda yordam ko'rsatilgan. Birinchi yordam bormi? Qani bunga mas'ul xodimman opa. Birinchi yordam ko'rsatiladigan dori. Tushunarli. Mana shu xonani mas'ul xodimi kim? Yo'q, o'zi tanbay. Bugun kerak-ku? Bayram-ku. Ishlamaydimi? Navbatchi bor. Mana navbatchiman. Hamma dorilar bormi? 120 xil dori beraman sizga. Nimaga? Birinchi yordam ko'rsatiladigan dori. Birinchi yordam dorilarimiz bor. Ularni chiqarib ko'rasizlar, bu dorilarda. Ro'yxat bormi dorilarning? Bor. Buna bor dorilar yozib qo'yilgan. Analgin. Yo, bor dorilar, sizga beriladigan dorilar ro'yxati bo'lish kerak-ku. Qara, bularni olib ketmaysizlar hech qayerga, faqat shu yerda turadi. Shu yerda turadi. Gradusi nima? Hozir. Yo, yo, xonani gradusi. Bu xonani ko'rmi? Ana xona turibdi. O'sha yerda ko'raylik. Necha gradus? 20. Bu xonani kim? Yo, bo'lchimi? 25. 25, 26 ekan. Bu daftar mana buni? Mana ventilyatori mana. Hammasi. Daftarmi shu? Dast daftarni bitta ko'rsak bo'ladi. Nimaning daftari bo'ladi, bilasizmi? Gradusdir. Ha, mana bor ekan ku daftar. Mayli, olmayman. Yaxshi bo'ladi, baholi masalasi. Mana dorilaringizni saqlashlarsizlar. Mana bemorlar uchun toza suv olib keltirib qo'ydik. Fevraldan beri ishlamayapsizlarmi? 14 fevraldan beri. Ishlaydi. Daftar ishlamayapti-ku? Ishlaydi. O'sha kunduz kechki yo'lda hozirmi? Tushundim, opa, fevral bu. Fevral, mart, aprel, may, iyun, to'rt. Bo'ldi, nima qilasiz?
Ertaga opa misol ertaga nimadir bo'lsa, mana daftar qilib qarasiz, bilasizmi? Mana doringizni to'g'ri yer xaladinida saqlash kerak. Qilinadigan qo'lni bilasiz. Hozir xaladinga bayat kelganman. Mana kecha kompyuter topib keldim. Xaladiningizni to'g'ri saqlagan. Bu birta misol uchun, bu sampel qoidasi bo'yicha bilasiz, ampul degan narsa. Ha? Mendan ko'ra siz necha minusgacha saqlash kerak sizga savol mana. Necha plusi, necha minusgacha? Necha minusi? Opa, men aytaman. Minus 6 dan plus 22 gacha bo'lgan gradusda saqlash kerak. Xona harorati 26-27 turibdi sizda. Bu dorilar zahar bermasa-chi? Yo, sizga nima yo'q? Sizga o'shanga opa, qaldanlikka zarar rahmat qo'shib ketmoq ana. Chaqiroq, ismingizmi? Ismlaringizmi? Mavlud opa. Asal onam ismi ekan. Siz kelaveringlar. Sizlar qaldanlikka zarar bergansizlar-a? Qaldanlikka zarar bergan muhaddis safar Qudashba kelib ketdi. Qudashba kelib ketgandan keyin bitta mana soat 5 dan keyin kelib analiz olingandan keyin uni sizdan saqlaydigan joy bo'lish kerak. Shuning uchun mana kecha kompyuterda olib keldim, xaladingiz zaifkasini berganman. Yo'q, bir kun yetkizib beramiz ishda. Chunki men bo'linmanda. Chunki opa o'zingiz bilasiz, 20 gradusdan zaharga aylanadi yuqorisi. Albatta. Opa, istoriyalarni ko'rsak bo'ladimi? Istoriya bo'lamiz ulardan. Ha, turkcha kasalik tarixi. Rotasini ko'rsangiz bo'ladimi? Ko'rsak bo'ladimi? Qarang, sizda bitta daftar bo'ladi. Dorilar berilganligi bo'yicha bemordan o'zingizdan imzo bo'ladi, bilasizmi? O'sha daftar bormi sizda? Yoki har bitta bemorni o'zining istoriyasini o'qib qo'yib qo'ydirasizmi? Istoriyasini qo'ydiramiz. Qani dorilar berganligi bo'yicha imzosi bormi bemorni? Bu kimniki bu? Bemorimizniki. O'ldiramiz, soatigacha yozamiz. Bu nima qalamda yozgansiz buni? 3 mahal olinyapti. Endi manetga hisob berishimiz kerak. Shuni vrachdan bir og'zim so'rab turib, anukatga sig'dir desa, kichkina-kichkina qilib yozaman. Qara, imzomi bu shunda? Bu qaysi kunginiki bu? Uni yetib olibdi. Kechagi. Bugun dori bermadingizmi? Bugun endi bo'laymiz. Bu kimniki bu? Familiyasi, ism familiyasi bormi? Shoyus. Qayerda bu? Oxirgi. Bu nima? Boshqa birorta orasi tagrog'idan birorta bering. Bugun shu yerda bor. Nechta bemor qabul qildingiz bugun? Yangi kelgan. O'sha kecha kelgan birorta. Bitta bemor kelgan xolosmi kecha? Kecha bitta kelgan. Bundan oldin kim? Bizda 10 kun navosh qilib o'tiladi. Bir 5 kun oldingini bering. Lekin shu yerda bo'lsin o'sha bemor. Nima? Istoriya. Bu ham shu yerdami? Valijonmi? Valixonovmi? Valijonovmi? Qani shuni ko'rishchi. Bunga dori bermayapsizmi bunga? Bu 17. Mana. Xola keling o'zingizdan ko'ring. Mana. 10 metring. Mana. Bo'ldi, yetadi. Menga ashina olib tur, 10 metr ashina. Tegma. Menga o'zi yetarli ashi bo'ldi. Bu narsani ham ko'ring-chi. Degan shu, hamma yo'q, pedagogniga mana. Chechat kelamiz, qorong'i. Ashuncha demon ketdi, nima qildingiz, hozir? Demon pas. Mana opa bu sanitarkalar tozalashmayapti. Olmalar achib ketgan bu xonaga. Ammo bir haftadan beri odam kirmagan. Olma chiqib ketdi sasi. Qo'lingizga sahr ekmi? Yo'q. Bu chovgi nima uchun mana bitta chovgi? Bilyapsizmi? Kinda bilmayapti qo'lingizga. Ha, maskara. Odamlar zaharlanadi. Aka, siz sahr ekmasa qonunni qora ko'rib bersin. Kerak emas, o'zim qonunni yaxshi bilaman. Ishlatmayman, tamam bunda qoladimdan. Yo'q, yo'q. Shunday bo'lmaydi. Qo'y, unaqa rasmga olmaylar uni. Chempion yo'q olma. Odamlar zaharlanadi-ku. Keling. Qo'lingizni qiling. Mana. Sanitarkalar tozalash shu ekan. Na prostina nalichkalar, na
Qaydadan ila tozalanadi. Gratislik topa 30 turibman. Bu oynalar ochiq tursa bu xonaga zarar emasmi? Muolaja xonasiga. Qon oladimi bu yerda? Bitta. Qon olmaydi. Qon ham olishar ekan. Shunga jikutlar turibdi-yu. Aksiyaga bu. Mana sovg'a qo'ldiradim, shu yerga kelib bo'ladi. Qon qotadi-ku, o'zingiz bilasiz-ku oynada. Betam artirmagan mana, o'zingiz ko'ryapman ahvol. Ani xonachi, olma chiq qopdi. Bu xona ham bir haftadan beri kirilmagan. Alohida kemalmastirish xonasi yo'qmi sizlarda? Endi bo'ladi, taribmasa. Hozir bitta narsa, sizlardan so'rayman, xona. Hatto misol uchun hammamiz musulmonmiz, avvalo hojatxona bormi? Masha bo'limda tashqariga chiqishadi. Ibodat o'zlariga beriladi. Ibodat o'zlariga beriladimi? To'g'ri, qizlar uni tozalaydi haqiqatan ham. Masalan, hojatxona yo'qmi bu bo'limda ichida? Ichida yo'q, lekin tashqarida bir, lekin bularga hamma kasaga suvda beriladi, lekin yuvinish xonasi bo'lsa, kas qo'llaringni qanday yuvasizlar? Ana chiqib ketayotgan joyingiz bormi? Ma'lum emaslar, lekin krantda suv yo'q, chiqmaydi. Xona issiqlik qilmayaptimi sizlarga? Issiqlik, issiqlik endi ochib qo'yish. Sizni kasalingizga bu chang nima emasmi? Nima deydi? Zarar emasmi? Endi sharoitga qarab berilsalaring yana ham zarar. Xudo xolasa, xola o'shanga keldi. Yo'q. Xudo xolasa. Lekin o'g'lim zarar. Xudo xolasa. Hammamiz maqsadimiz hokimiyat o'zi ishlamaydi, hokimiyat tashkilot. Hammasiga rahmat aytyapti. Demak, yo'q. Prosta shu kamchiliklar o'rgansa gatirga beramiz, tamamsin. Xudo xolasa. Xo'p, chiqib ketdi. Daftar yo'q, to'g'rimi? Yana bitta axlatxona bor edi, hali polni axlat to'planadi. Nima yozasiz? Ha? Temperaturani yozasiz-a? Qachon yozdingiz? 2023-yildan endi ketyapti saqa. Belichi. Daftar pechati bo'lishi kerakmi? Hali pechatmadi. Dekabrdan beri ishlamayapsizlar o'tgan yilgi. Dekabrdan beri salkam yana 3 oydan keyin 1 yil bo'ladi. Pechat yo'q, hech qanaqa daftarda. Kimani mana, bunday qilib ko'rsatdi. 18 mana. 28, 12, 23. 20 gradus berishgan. Bu bilasizmi? Qurbonova akami Qurbonova? Qurbonova kim? Mana esa yopiq bo'lgan ekan-da, ishlamagan ekan-da. 1 yil, 5 ta, 9 oy davomida nazorat qilishni bo'ladi. Ishlamagansizlar-a? Sizga ham tegishlina, balki siz kelmaganga o'xshayapsiz-da, nazorat qilmaganingiz uchun. Rahmat. Xo'p, qaydo o'tiradi? Uni ishlab olib turaman, agar boshqa bo'limga o'tiring, ana birorta. Yo'q, qolmadimi? Bo'lim qolmadimi? Bitta joyi bor. Axlat yig'iladigan joyi bor, jonlantirish. Kiringlar. Xo'p, axlat yig'iladigan joy qayerda? Voy, bular. Siz nima ishlaysiz? Siz yaratadigan bo'lim bor. Siz tuzitarlar. Bu qaray. Otursalar. Mana to'g'rilar nima ekan bular? Qulvatan. Yuxi. Yaxshi mumkin emas-ku. Sanitariya qoidalari, gigiyena qoidalari bor. Nima qilmayman? Axlatxona. Ko'mir qo'yadigan narsalar ham bor, qo'yadi. Yaxshi. Ekologiya keladi, endi iloji yo'q. Demak, chiqib. Opa, keling. Qaytlar tumanlarda ham bor ekan joy. Bufetni pech yo'qmi sizda? Salat atasiz. Musulxonani olasizga yoqib yuboradigan nima bo'ladi? Bufetni pech dedi, nima dedi?
Keling xola. Mayli, siz ekologiyani chaqiring aka. Bu yerda to'planadi ekan axlat pomoylar. Bu yerda ham axlatlar to'planadi ekan. Har kuni olinmagan hop bu yerda. To'g'ri, yana nima axlat xonasi bor ekan. Nima bu opa? Opa xafa bo'lmang, sanitarkalar bilan ishlamasin. Ishlamasdan davlat pulini talon-toroj qilib nima qiladi? Yechira hojat qilaman. Alloh assalomu alaykum. Opa, gazni xulosa bergan bunga? Mana hojatxona. Siz foydalanyapsizmi bundan? Yo'q. Gazni xulosa berganmi buzishga? Endi o'shani xulosa qilishyapti hozir. Kirilgan. Kirilgan yangi bo'lmaganlar turib. Dori-darmon bo'yicha siz mas'ul shaxsmisiz? Abdulla turmanglar shartinga turib qoling. 1 yildan 35 1 yil bo'lib turgan dori o'tib ketgan dorilaringiz bor ekan aka. Nazorat qilasizmi? Odam aytayapti, ertaga olamiz, qaytib beramiz deb. Belib turganlarni qarab bermaysizmi? Suroy yaqin dollar bermaymiz biz. Suroy bo'l dollar beramiz. 1 yil bo'lyapti, ko'rsatib. 1 yil bo'lyapti. Biz ko'ramiz-ku. Protokolingizni ham ko'rasiz. Siz qarang. Siz ustingizdan protokol tuzishadi, aytmoqchi, siz tuzmaysiz-da bular. Siz ustingizdan tuzishadi, demak. Hozir ko'rsataymi yo o'zi topib ko'rdingizmi kirib? Ko'rib qizlar ko'rsatdi. Ko'rsatdim, o'tib olasan. Ko'rsatdim. Ko'rib olasan. Sizlar aytyapsizki, qizlar beramiz, qaytaramiz. Sizga hech qanday qaytaramiz qolmaydi, yo'qsizlarga qaytaramiz-ku. Qaytarib yetarasiz, sizlar berasizlar. 3 kunlik beramiz. 3 kunligini berasizlar. 3 kun so'rovini qarab berganmisizlar? 3 kunmi? 9 oy bilan farqi bormi? 1 yil bilan solib. Bizga targa zaharga aylanadimi? Kasallikni almashib qo'yamiz. Sizga bitta savol. Doktorsiz-a siz? Dori emini dorilar bilan ishlaysiz. Bilishasiz, mana dorilar bilan ishlaysiz asosan. Masalan, nechi gradusgacha saqlaydi minus 2 gradus dorilarni ampulalarni asosiy o'zi gradus bordan masalan qancha misol uchun sizga savol minus 3 gacha minus 1 gacha 0 gacha har xil bo'ladi eng yuqori 24 gacha hozir biz bu yerda qolganlarimiz 0 yuqorisichi yuqori bo'lmaydi nima aytsangiz ampulalar bizdan chiqadi saqlanadigan 3 kunlik beramiz 3 kunlik berasiz lekin o'tib ketgan dorini nazorat qilmagansizlar ko'rmay qolgansizlar aytma bilamiz aka siz kelyaptimi siz savol berar aka o'zi toza hududdan chaqirish kerak ekan musulla umuman olinmagan ekologiya uni xonalarda polni musulla tashlab hajarni ham chaqiraverish kerak qorindiqlar ham kuyib ketgan ekan ko'p joylari qismlar osilib turibdi yong'in xavfsizlandi qoidalariga ham zid o'zi bilan yuqumli kasallik aka uni xonani ko'rganmiz to'g'rida olib ketmayaptiku qachondan beri yillik kasal bo'lsa yillik ishlashyapti bunda xonalarda ham suv yo'q endi suv xonalarda suv yo'q qiynalyapsizlar masalan uchun hojatxona xonalarni to'layapti misol uchun o'tiringiz ham kelmay to'g'riga yo'q yo'q to'ppa to'g'ri o'shan uchun misol uchun xudo xohlasa mana prezidentimiz tegishli tashkilotlarga rahbarlarga nima degan bo'lib qolardilar o'zlaringdan rahbarlar shuni qarab bularga masalan doktorlar qaysi birinasini xudo xohlasa bajarish kerak bu do'xtirxonani bu opaga o'rnin berish kerak nimaga ishchilarni shunaqa mahkam ishlaydi biz kechasi saharda turishib qo'lidan shpirga tushmaydi artishib hamma yoqni yuvishib xlorlab man hech bu yerda yotgan emas edim endi nima yotib bildimda masalan biz to'g'risini aytish kerakda bitta sizlar qo'rqqiz keldilar biz opa bilan gaplashganimiz ham yo'q endi bu yerga davlat tomonidan sharoitni qilish kerak
Qani qancha bu banisa u qachonga shun qarang, qayerda bor bu ko'klam daraxt, meva nima joyda? Davlat, davlatimiz, prezidentimiz pul ajratadi. Shu yuqori turuvchi tashkilotlar yemasdan, hazm qilmasdan shuni mashinaga sarflash kerak. O'sha bizni ashetdan hazm qilvorishyapti. Ha, o'sha kattalar shuni qilish kerak shuni. Qilish kerak. Bizni nimamiz? Ko'p tashkilotlar o'z mas'uliyatini qo'ygan. Oma maladis. Bu ishchilar ham yaxshi joyda ishlagisi keladi. Oma qaror so'rab nimani hamma nimasini vazifasini qilishar ekan-u, uning uchun bularda ham sharoit bo'lishi kerak. Bo'lim vrach aytayapti, 10 milliard pul ajratilgan deyapti. Bitga qaytiga 10 milliard pul ketdi-ki, men o'zimga savol tug'ilyapti. 10 milliard qaytib ketdi ekan. Ajratilyapti, xolos. Hech qaytarmaydi. Umuman ajratildi deyapti. Ajratilmagan hali. Qilinma, yo'q deng, ana. Yeborishgan, hazm qilgan, ochiq oyda aytaman. Bizda yetta to'g'risida ko'tarish qiyin bitta nima odam. Bu opa necha yil mashbaysa bo'pti-ki, shetda ishlaydi. To'g'risini aytish kerak. Mana qayerda bir ko'kalamzor bog', meva joylari bor. Mana ishchilar bechoralar vaqtgacha kecha kuni hojatxonadan o'tgansam, issiqda o't yulib ketmon qo'lida chopib qarashyapti. 5-chi bo'lim. Bu daftar yuborganmiz. Qanaqa daftar? Dejurni hamshira degani bu bugungi dejur, bugungi mas'ul bo'lgan kishi. Hamshira. Farosat bormi? Yo'q, yo'q. Uyda 3-chi bo'limga. Mayli. Yaxshi bo'ldi kelganlaring. Bo'ldi. Ayni narsalarni yuboradi. Bu olma po'choqlarni tozalab olinglar, achib qolib turdi shekilli. Bo'ldi, yotib bo'ldi. Chunki tuvam endi ketdi. Bu qaran xola. Siz o'zingizni kiyimanda turgan joyi yo'qmi? Kichik bo'lgan shekilli, ichida CVG bilan turibdi. Ani kamera qani? Nechi gradusiz issiqda bo'lyapti xonani? Qolgan 20 soniya.
Opa, siz chaqirishga majburmiz o'g'il. Buni oqibatda odamlar vafot etishi mumkin. Sirog'a, o'g'il, mana ishlab chiqqan. Inson hayotiga zarar bu. 14/23 muddat yaroqlik 25 yilga. Bu muddat. Qancha kutib turarasiz ekanda? Opa, bu narsaga ko'z yumib keta olmaymiz. Va ijtimoiy tarmoqqa chiqqandan keyin baribir siz kelib javob bergan qo'llaringiz. Siz talab qiling, xola. Tepadagilardan talab qiling, ular qilib berish kerak. Davlat tomonidan ularga pul ajratiladi. 21 yil o'tib ketganmi shunda bu? Qaysi biri? Qaysi oy? 9 oy o'tdi-da, masalan, o'zi ham 9 oy, 9 chiqqan, 9 oy o'tdi. Siz nazorat qilasiz. Buni nima qilasizlar? Suvini pul olib qo'yasizlarmi? Bularni saqlaysizmi albatta? Bu yerda umuman turish mumkin emas bu yerda. Bularni. Bular so'rayapti. Nasha pullar. Uzr olaman, opa. Uzr ko'zim chiqib qoldi-da, indamay chiqib ketardi. Endi ishlashimiz kerak-da, qayerdan nima qilamiz? Endi boshqatdan muolaja qilamiz, boshqatdan ko'rib chiqamiz. Mana dorini tarasini o'ylay. Tangini ham oldi, tangini. Keling, bo'lsa shunday qiling. Ko'rdingizmi? Keng aka, shu dori rasmi bor, boshqa xonalarda ham endi shu dorini ko'raman hozir. Keling, bu men esimda qoldi o'sha. Keling. Bu nimaga qilinadi, opa? Quvvat bo'ladigan zaharga aylanib, bir yo'l quvvat qilayotganda, tush qo'yganda, quvvatda quvvat qilayotganda, Alloh. Ayya. Suvga. Bu nima opa? Salkam 9 oy.
Bankada. Qaysi dorini ham ko'rgim keldi. Ko'rdim ular. Bu chang yasmi? Bu changning orqasidami? Dorilarni olib ketaman dorini. Hozir bilinib turibdi ekan. Narga xona kiraylik bo'ldi. Opa, bu dorilar qaytib so'ming bu Xo'p, mana 30 gradus issiq, bu yoshda suvda zaharlanganlar-ku. Bu mana odam yotibdi-ku, odam yotgancha shunaqa qorin bo'lamdi-ku. Nalichka kiydiramiz yo'q, nalichka kiydirishgani shu bo'lsa. To'xtang, to'xtang. Zo'r. Opa, mana bu. Bu yerga kim qaraydi? Mana hamisha. Keling, opa. Zo'r savol bor. Opa, opa, nalich. Qarang, bu xona necha kundan beri odam yotibdi? Kimni? Ikkinchi shu daraja kirib ketarmi? Bu qachon yuvilyapti degan aytdi. Qabulga kelganingizda tekshirib qabul qilmaysizlarmi? Qarang, opa, bo'ldi deyshat bemorlar kelgan. Ikkinchi shu daraja kirib qolish mumkinmi bemor? Bitta berdilar, necha kundan boshlasizlar? Bitta bemor chiqib ketgandan keyin yuviladimi olib? Yo'q, oradan alishtirib beramiz. Nimaga desiz, yosh bolasi yotadi. Qancha siz yotgan bo'lamisiz? Siz ketganingizdan keyin almashtirdilar, bunga chalashtirmaydimi? Yo'q. Uni dejurantim almashtirgan bo'lishi mumkin. Ipokrat qonunini ichganmisiz siz ham? Ha? Siz ham siz bolangiz yashnaqa joyda yotasizmi bolangizmi? Yotmaysizmi? Hech kim ravot yo'q. Bunaqa holat tutmasdi-ku. Nima bunaqa qildilaring? To'g'rimi? Lekin ravot yo'q. Siz yotmaysiz bolangiz bilan. Lekin ravot yo'q. Kirmasmi? Men boshqa xona ko'raylik kerak. O'zingizga ravo ko'rmaganda boshqalarga ham ravo ko'rmaslik kerak. Bemorlar yaxshimi? Nora yuvilmagan. Opa, keling registratsiya daftaringizda ko'raylik. Keling, dorilarni ko'raylik. Bu ham muolaja xonami? Ha, muolaja xonami. Qizlar xonasi bo'lmi? Yechinadigan xonada. Bu o'zlarining xonani ham tozalashni aytgan mana. Nech xonalari bor? Voy, tozalangan. Bu chumalilar. Shaxsan o'zim Mashinani Opa shu artilganmi? Eng qimmat dori qaysi? Yo'q, mana bu bemorlar shu turadimi? Nima qiladigan? Bemorlar ko'p berilmaydi. Mana o'zim yaxshi ko'radi-da Zuroma. 26 yildan ekan. O'zim yaxshi ko'radi-da. Bu yerlarda ham suv yo'q-a, muolaja xonada suv yo'q. Nima betlari mana artilmaydi. Umuman tozalab, chang tang artilmaydi. Sanitarka ishlamaydi ekan-da.
O'zlarini xonasini tozalamagan fuqarolar xonasini tozalamadi. Opira aytaman, xonasi ko'chirib turibman. Chunki bu baxtini opira buni qo'yganman. Ana qarang. Hozir suv bor ekan degan fikr bu qarshatda. Ho'p. O'z qo'lingizda qiling. Ko'rsa. Qachon muddat o'tmaganmi? 25 kecha. Alo, qayerga yuryapsiz? Qurilish mayli hech bo'lsa tozalikka qarash kerak. Bu xonani ko'ring, o'zini kiyinib yechadi degan xonasiga kiraylik, ko'ringlar, bo'ldi. Hao, tekshiramiz. Bu tomonda to'xtanlar yo'q. Mana, chumali tarakan bosyapti. Padakoni navet. Ya'ni ko'k perchatkada uncha bilinmaydi. Bu ne ahlak konu ya? Bu bana, bunu odaklar hem bozuluyor. Hafifinde teknik yani, elifte hafızları ne dedi? Elifte de. Abi... Hacar ne yem karan yok mu? Yemel yem, sıkışlayan yem. Ama ne yapar ya, o da yok. İyi, çok sık yapıyor mu? Doğru, yaptı, öleceğim. İyi. İnsan sağlığı için ziyon ne? Hani bu kane, opa kane, rahba kane. Sakır var ne? Hatta ular suv qaynatib ichishadimi yo'q degan odamni? Qanday qaynatib? Aynan, quyib beramiz. Ha. Majburiy. O'zingiz sog'lig'ingiz uchun xavfli emasmi? Tajanni, tajanni teshish kerak. Mana buni qarang. Bu ham teshilib yonib ketgan, ko'rinib turibdi. Papa keling, endi dori tozalik mayli desa, endi bu holat ham bo'ladi. Nima qilyapti ekan? Tajanni sizlar tekshiradimi? Bu yo'qlar qarang. Sarpe kodalarga